Assalomu alaykum. Baxtlimiz loyihasi armonlarni yo'qqa chiqarishda davom etadi. Islom dinini qabul qilib, Anatoliydan Abdullohga aylangan rus yigiti. Mehribonlik uyidagi mehrsizliklar. Bugungi qahramonlarimiz har ikkisi ham mehribonlik uyida tarbiya topib, turmush qurishdi. Keling, ularning hayotiy hikoyalarini birgalikda eshitamiz. Agar men uchib ketganman, mana seni ulkan tegida qolib ketganmiz. Yo 6 oycha reanimatsiyada yotganman, keyin komada yotganman, shu vafot etadi deb o'ylashganda. Ota-onasi kelib turardi, kimdirlardi. Ularni urmasdi-da. A biz qattan bechoralar misol uchun, deb jalba qilamiz, kimga dodimizni aytamiz. Orqamizga kelayotgan odam bo'lmasa. Biz anuda sarson bo'lganmiz-da, unikida, bunikida yuradi. Shu mehribonlik uyiga topshirishganda men. Çünkü ota-onamga uncha mehrimam yo'q, o'ylamayman. Qalam eslayman, xolammi, hozir kelamiz deb eshik tagiga, darvozaning tagiga tashlab ketishgandi. Men Bandarenko Anatoliy. 91-yilda tug'ilganman. Millatim rus. Sirdaryo viloyati, Guliston shahar. 3-manzilda istiqomat qilaman. Men Hamidova Majina, 1993-yil tug'ilganman. Hozirda Sardoba tumani Mirzaobod 1-sahozda yashayman. O'zim Qirg'izistonda tug'ilganman. Yoshligimizda shu O'zbekistonga kelib qolganimizdan keyin shu 5 yasharimda ota-onam vafot etgan davr edi. Biz mototsiklda bo'lganmiz. U paytda oilamizdagi odamlar mototsiklda o'zida bo'lgan, biz 3 bola lyulkasida, nimasi yonida bo'lganmiz. Eslayman, chorohada bo'lgan. Aka meni uchib ketgan, mana seni lyulkan tagida qolib ketganmiz. 5 yaşar go'day bola bo'lganman. Chunki men eslayman, avariyadan keyin uje bolnitsada yotganman. Endi yetib berishcha 6 oycha reanimatsiyada yotganman, keyin komada yotganman. Shu vafot etadi deb o'ylashganda, nu Allohga behisob shukrman, hayot qolganman. Keyin uje bolnitsadan chiqqandan keyin uje bizani topshirish borganda, endi men buvimlar yetib berishcha, qarindoshlarim yetib berishcha, ota-onam boy bo'lgan. Ota-onam uyini, uje hamma narsani do'konlar bo'lganda bo'lishib olgan, sotib olishgan, bizni mehribonlikka topshirishgan. Ah, senim desa ki, bitta xolam olib qolgan, xolam o'zi boq qolgan. Sen men bilan akam mehribonlikka tarbiyalanganmiz. O'shanda xolam eslayman, xolammi, hozir kelamiz deb eshik tagiga, darvozaning tagiga tashlab ketishganda. Aldabdi, endi qishda bo'lganda bu narsa ham. Bitta tapichkada eslayman, bitta xalat ustimizda, aka-uka, i bitta tapichkada bo'lganmiz. Uydan ko'tarishgan, sirasi olib kelishganda kechqurun. Biz kutganmiz, uje mehribonlik uyi, men qorovul chiqqan, endi tarbiyachilar chiqqan, direktor chiqqan. O'shanda anu dokumentlarimizni, cho'nchaklarimizni olib ketgan ekanda, o'sha metrga, petrga. Keyin uje mehribonlik uyida tarbiyalanishni boshlagandi. Ota-onam ajrashib ketishgan. Ajrashib ketib, uy joy bo'lmagan, qara olmagan. Biz 3 farzandmiz o'zimiz. Men ikkinchisiman. Opcham bor, ukam bor. Ko'proq bolalar uyini eslaymiz-da biz. Ota-onam bilan yashamaganman, men o'zim. Enam qaragan, enam rahmatli bo'lib ketgandan keyin xolam qo'lda katta bo'ldi. Meni bolaligim xolam uyida o'tgan. Sarson bo'lganmiz-da, ota-onamiz dadam kelib urush qilib olib ketib qolardi bizni. Lekin yashagan joyi bo'lmagan. Bitta oila asrab olgan. Men bilan ukam olib ketishgan. Bermayman farzandlarimni deb olib ketgani bilan ko'chada yashaganmiz. Dalalarda qarab yashaganda tog'alarimni mol qo'ylariga o'sha yerda yashaganmiz. Men uncha ko'p yashamaganman otamdan. Dadam ko'p ichib, onamni urganda shu bilan yashamay ketishgan. Keyin turmushga chiqib ketgan. Biz anuda sarson bo'lganmiz-da, unikida, bunikida yurib, amakilarim ham qaragan. Ukamni, opchamni qaragan. Meni xolam qaragan. Xolam endi imkoniyati bo'lmagan 4 o'g'li bor o'zida. Shu mehribonlik uyiga topshirishganda men. Chunki ota-onamga uncha mehrimam yo'q, o'ylamayman. Ungacha bo'lgan ota-onam sog'inchi nima uchun tashib ketgan bar javob topolmadim. So'raganman, endi sharoitim shunday bo'lgan, boqolmaganman. Dadang qaramagan degan. Shu bilan tashib ketganman. Sog'inch azobi deydi-yu. Misolchi ota-onaning mehriga zor bo'lasiz-ku, misol uchun ba'zilarni ota-onasi kelib ko'radi, misol uchun xabar oladi. Biz esa misol uchun biz ham misol uchun darvozaning yonida kutib nima qilardi, intizor bo'lib. Ko'p ota-onalar keladi, ko'rgani misol uchun uri qarindoshlarda xursand bo'lardi-da. Hozir
bizniki ham keladi deb uni kutib o'tirasiz-ku. Ota-onasi bor insonlarni ko'raman, havasim keladi. Uyga kelganda onasi kutib oladi, adasi kutib oladi, masalan, ota-onasi xavotir oladi, telefon qilib, "Bolam keldingmi?" deb. Ana havas qilaman, nima? Rahmatlibdi Tursunboy aka degan, u odamlar yaqin do'stlari bo'lganda, o'sha inson kelib xabar olib turardi bizdan. Men o'zim qochib borardim uylariga. Uylarini bilardim-da. Uylariga qochib borardim. 2 kun, 3 kun turardim-da, yana o'zi olib kelib qo'yardi meni mehribon kuyga. Bir oila keldi. Ma'mulan ta qizni asrab olmoqchi bo'ldi. 3 kun zo'r yashadi. 3 kundan keyin uni urib, so'kib, agarotda ishlatib, mana bunaqangi nima qilishni boshladi. Men o'shani eslayman, men shkava tep qo'yganman-da. O'sha shkava tep qo'yganimcha urib nimaga olib chiqib qo'ygan agarotga men ajriqni yuldirib. Endi bizda mehribonlik uyida qanaqa? Hamma narsa o'z rejimi bilan-da, masalan, ertalab turiladi. Nonushta qilinadi, zavtrak qilinadi, keyin maktabga, uje ikkinchi zavtrak olib kelinardi 11-da-da. U o'tga olib ketgan, uje o'tda rejim yo'q-un. Dasturxonni ko'rib, ani odamlar yegis keladi-da, shirinlikni ko'rib, yosh bolalar shirinlik yaxshi ko'radi. Keyin qochib ketganmiz, u qiz bilan kechqurun uydan. Mehribon kuyga borgandi, qorovul kutib olib, shu ovqatlantirib, yotqizganda ertalab direktor keldi, direktor xonasiga kirgandi, ani oila ham kelgan ekan. Qochib ketdi, o'qildi, bo'qildi, keyin direktor ham sababini so'radi, nima bo'ldi? Keyin sababini tushuntirdi. Mashmash uryapti, so'kyapti. Keyin u oilani sudga berishgan o'sha paytda kelgan. O'g'illarim qamoqda bo'lgan ekan u paytda. 10 yoshimdan keyin bolalar uyida o'sganman. Maktabda endi sinfdoshlarimiz ota-onasi keladi-ku, mana yig'ilishlarga, baribir ko'chaga chiqamiz, tadbirlarga bizni ham olib borishadi. O'sha paytda baribir bizni ham ota-onamiz bo'lganda deb ichimizdan o'tgan. Ota-ona sog'inchi. Ota-onasi tashlab ketsa ham, mehribonlik uyiga kelib turishardi, ota-onalar xabar olib turishardi. Endi hayot yaxshi. Endi ota-ona mehrini bera olmasa ham, lekin beradi mehr tarbiyachilar. Biz uncha qiynalmaganmiz. Bizdan oldingilar qiynalgan mana turmush o'rtog'imiz. Bo'lgan-ku 91-yil. Ularda bo'lgan baribir qiyinchilik. Bizda endi bo'lmagan. Hamma sharoitni qilib berganda ular lagerlarga jo'natishardi. O'tda tarbiyachiga borib yig'lab borish, u qak nima desa bo'ladi, bo'lmaydi. Rustam aka degan rahmatli fizrugimiz bo'lardi u paytda. O'sha ko'p jismon tarzi o'tkazardi, urib, tepib, misol uchun bir xil bolalarni qo'lini sindirib, oyog'ini sindirib, qizlarni misol uchun zo'rlab, mana shunaqa bo'lganda, u paytda hech kim dod deya olmasdi. Jalba qilgandan ham direktor bo'lmag'in nima bo'lganda, u paytda Muborak Haydarovna degan ayol kishilardi. U o'zi ham mana shu yig'lab kirib borsangiz, uni o'zi urardi-da kabinetda. Chunki men o'zim yig'lab kirganman, o'sha fizru ko'rgan paytda, ichib kelgan paytda. Mani o'zimni urganda, antennani simi bilan o'shanda urishganda, butun mehribonlik uyi uje masalan hokimiyat har bir tashkilotlar bayram qilib beradi-yu, tashkilot kelganda keyin eslayman, o'shanda hokimiyatda bitta Zaynab Ahmedovna degan ayol ishlardi. U ayol meni yaxshi ko'rib qolganda, endi u paytda tomboq bo'lganman, yoqimto bo'lganman, ko'tarib erkalardi-da, keyin chaqirgan, chiqa xafa qilmayaptimki, yig'lab yetib berganman, o'shanda oyoqlarim ko'kargan bo'lgan. O'sha fizrukni ham direktorni ham sudga berganda o'sha qamoqqa olishgan. O'shandan keyin o'sha sharoit yaxshi bo'lishni boshlaganda bizga har yil misol uchun mehribonlik uyini bitirayotganingizda o'sha bolaga qanchadir miqdorda summa ajratiladi. Pul ajratiladi-da, ish o'tiga qo'yiladi, 5 million, 6 million pul qo'yiladi o'sha bola oyoqqa turib olish uchun-da. Biz 9 kishini sinfdoshlarni biz mana Baxt shahrida o'g'il bolalar maxsus kollej ochilganda 2006-yil biz o'sha yerga jo'natib yuborganda. O'sha pulni o'ziga nima qilmoqchi bo'lganda, ikki men dekabr oyida prezidentskiy sovg'a tarqatadi-da. O'shanda prezidentskiy podarkalarni ham olib qo'yish uchun biz o'sha mehmon o'sha Baxt shahriga joylashtirishganda, ani o'qimayapti, mehmonlikdan qochib ketyapti. Xulqi yomon deb bizni jo'natib yuborishgan. Biz tushunmaganmiz, yana qayerga kelib qoldi, uje bitirishimiz kerak, o'tdi, uje 2 oy cho'q qoldi. Olib kelib tashlagandan keyin uje 2-3 kun yig'ladi, o'qildi, kechirim so'radi, keyin direktor chaqirgan. Nima, yaxshi o'qimadilaringmi, topolonchimi deydilar, yo'q, o'qigandi. Prosta darsdan ko'tarib ketdi bizni davomimiz. Darsda o'tirgandik, direktor kelib, tanlab olib ketdi.
Kim maşina maşina qaydısı? U bilmayman nima qildi? Hokimiyatdan kelishdi, prokuraturadan kelishdi yonimizga. Kim nima bo'ldi? Nima maşina maşina prezident podarkalarimiz olib keldi. Endi baribir ham o'sha dokument qilib olgan ekan-da. Iloji yo'q-da qaytarish uchun mehribonlikka. Oradan kunlar o'tgandan keyin ana Bahodir aka degan tarbiyachi endi to'g'risini aytaman. Ko'p bolalarda nima qilganini sog'lig'ini olib qo'ygan. Nechtasi misol uchun o'tdi, joniga ham qasd qilgan misol uchun, o'zini osganlar ham bo'lgan, o'zini tomirini kesib nima ham bo'lgan. Kaltaga chidolmaydi, ana qiyinchilikka. Yotasiz, kechqurun podyom deydi, yotganingizga endi 10 minut bo'ldi. Dab-dub turib, endi kak armiyada edi. O'shani qiynab, nima qilib, suv septirib, tashqarilarga yarim kechasi mana shunaqa izvatsa qilardik-ku, bir marta tepib qo'lim sindirib qo'ygandi de. Endi men bilmaganman qo'lim singanini, sezmaganman de. Uje oradan 1-2 soat o'tgandan keyin uje qo'l ishib ketgan, og'riq bilmayapti de. Borganman, ko'rsatyapman, Bahodir aka qo'lim og'riyapti, ishib ketyapti desam, nima qilayini, boya tepganingizdan keyin desam, ani uje tan olmayapti de. Balnisaga olib boryapti de, endi gap o'rgatyapti. So'rab qolishsa, mashinadan yiqilding, yo daraxtdan yiqilding, yo derazadan, deraza artib o'tganda yiqilib tushding, tushundingmi deyapti. Etsang deyapti, kelasan deyapti. Undan battar bo'ladi, gubaga qamab qo'yaman derdi. Endi guba degani bitta xonachaga qamab qo'yardi, kichkina xonachaga. Oyoq ustiga ani xulurni sep tashardi de, bitta ich kiyimda turardi de, o'sha yerda. O'shani qiynardi de. Endi o'tda ich kiyimga dorizni eta olmaysiz de. Yani biz mehribonlik uyidan kelganmiz. Men keladigan odam yo'q-da. Misol uchun xabar olgani. Ota-onasi kelib turardi, kimdirlardi. Ularni urmasdi-da. A biz qattiq bechoralar misol uchun, ne jalba qilamiz, kimga dodimiz yetamiz. Orqamizda keladigan odam bo'lmasa, 150 tadan oshiq bola, faqat o'g'il bolalar-da. Qiz bola yo'q, o'g'il bolalar mas kolleji. Bittasi uprilojga prinyat deydi-da, hamma turadi uprilojga. Bir deydi. Misol uchun pastga tushganingizdan keyin, anu bo'ldi, anu leksiyasini o'qib turaveradi-da. Ano bechora qartiraydi, qo'l charchaydi-yu baribir, yosh bolamiz. Ano sal ne to'g'rilansa ham, ne keladi-da, turba bo'lardi buni. Ko'tga urardi. Keyin buyoqqa kedirdi-da, buni chiqarardi, kimni ko'rib qolsa. O'tirdi-da, oyog'ini tegiga urardi. Tovoniga misol uchun, turba bilan-da. O'sha paytda biz endi, men chiriyman misol uchun. Ano ota-onani barda o'sgan bola, kalta yemagan bola. Birdaniga men bunaqangi kalta yesa, qattan chiriydi u. Mahalla yaxshi bo'lsin deb o'tga majburiy o'qitadi deb topshirishganda ani bechora bola birdaniga bunaqangi kalta yesa kim chidiydi. 50 yosh degan og'aynim bo'lganda o'tdi, endi Toshkentlik bola bo'lgan. O'sha yerda Misha degan brigadir, komandir degan bola bo'lardi. O'sha Misha urgan 50 yoshda. 50 yosh yig'lab tarbiyachiga borgan. Imini o'sha Bahodir aka tarbiyachiga borgan, Baxtiyor aka degan vaqt tarbiyachilarga borgan. Aytga, mashinani uryapti, sababsiz. Nima qilay degan, anu Bahodir aka tarbiyachini o'zi so'kib urib ketgan uni. Uje to'ydim deyapti-da hayotda. O'rta odatda to'ydim deyapti. Ota-onam sog'indim deyapti. Qaysi aybim uchun javob kelib tashadi meni bo'tga deyapti. Imam bo' deyapti, endi so'kinib gapiryapti-da. Mashina qilyapti deyapti. Odammiz ko'ryapti, itamasmiz ko'ryapti, bunchalik xo'rlar deyapti. Anu Elos yo'q qoldi, lekin obyektdan chiqqan boshqa oshxonani boshqa eshigidan qochib ketgandi. Keyin hamma qidiryapti, Elos yo'q. Keyin paket kelguncha deyapti, hamma anjumaniya qiladi deyapti-da, o'sha bola kelguncha deyapti. Keyin orqada ishlamaydigan hojatxona bor edi, ya'ni eshigi yopiq. Endi tegini buzib kirgan ekan-da. Keyin bitta komandir bola kirgan o'sha eshik tagidan. Qarasa o'sha yerda uje o'zini osib qo'ygan ekan-da, endi yozib ketgan ekan ham qog'ozga. Mani kechiringlar, endi ota-onasiga yozgan, men shuni qiynalib ketdim, kaltaga, mashina. Endi kim urganini, kim nima qilganini yozmagan-da. Prosta kelishgan, tekshiruvda. Endi ani tekshiruvdan kelyapti-da, ham bizga muomlani zo'r qilyapti-da tarbiyachilar. Shtobi sayrab qo'ymaslik uchun-da. Ani zo'r sayr nima qilyapti-da, ani Bahodir aka unaqa paytda tarbiyachi yo'q qolardi-da. Uje tekshiruv ketgandan keyin kelardi. Luba komissiya kelsa ham ani Bahodir aka yo'q qolardi. Kim ursa o'sha uriydigan tarbiyachilar yo'q qolardi-da. Ani yaxshi mehribon tarbiyachilar o'zlari nima qilib, likkilar nima qilib yurardi-da. Fizur kursdan aka degan ishlarni u undan battar urardi-da. Ko'tarib devorga otib, mana shuni tep tashardi-da.
bu bilan solishtirsa, baxtdagi ish narsa emas-ku, kaltaylar misolchi. Uje qochib ketgan bo'lsa, devordan oshib, uje 16 yoshga to'lganmi? Mani qo'yib yuborishmayapti-da. Mani o'zim mehribonlik uyiga olib borib topshirish kerak ular o'zlari-da. Lekin esa topshirishmayapti, bilmayman nimaga. Keyin men qochib ketgan bo'lsam, bozorda ishlab yurganman. Qop ko'tarib, o'qilib, o'zim kiyinib, o'zim nima qilardim-da. Mehribonlik uyini zavuchi Matbuba opa ko'rib qolgan, keyin Andrey aka degan yaxshi inson bor. Ular ko'rib qolganda men qiynalayotganimni, meni kollejga joylashtirishgan ular o'qishga-da. O'sha kollej yotoqxonasida yashab yurib, nima qildim-da? Kollejda oxirigacha o'qimadim. Moskvaga ketib bordim. Chiroylik o'qidik. Med kollejga o'qishga kirdim. Davlat tomonidan kirgizishdi. Men endi kollejga kirganimda 3-chi kurs talabasi bo'lgan. İşlab yürgen, şu men bitirganimdan keyin ko'chada ko'rishib qolib, gaplashib. Shunday qilib keyin turmush qurganmiz. Ana sevgi muhabbat bo'lmasa ham, baribir yoqtirish, men gaplashgandan keyin bo'lgan o'zi. Ko'p havas qilardim, orzu qilardim, niyatim bo'lgan. O'zimga o'xshagan qiyinchilik ko'rgan qizga uylanishdi. Taklif qilganman. O'zim. Ma'mulga yashaysanmi? Men bilmayman shu. Yoqqandi. Rus qizlar bilan men o'zim xolamayman. Yashashdi ham, gaplashdi ham. Chunki har bitta gapida so'kinadi, baraka bo'lmaydi. U rus qiz bilan yashagan taqdirda ham, gaplashgan taqdirda ham baraka bo'lmaydi. U ichadi, chakadi. 90% rus qiz mana shuda. Men o'zim bilaman-da bu narsa. Ha, o'zbek qiz unaqa emas. Uy joyim, shu bolachaqam dedigan qizda u. Men bilmayman, men o'zim qandaydir musulmonligini qabul qilaman deb men o'rtog'im bilan borganman masjidga. O'rtoq musulmondan qabul qilmoqchiman. Masjidda yo'qmi tanish bilishing? Domla deganman. Xursand bo'lgandi u. Alhamdulillah deganda olib borgan mani. Masjidga sirozan ishini tashagan joyida bozorda savdo qilatdi. Telefon tashaganda olib borgan mani masjidga. Mehribonlik uyini bitirganimdan keyin uje men qidirishni boshladim. So'ra surishtiryapman. Xolamlarni topgan, sekin-sekin buvimlarni topgan. Xolamlar endi tog'alarim, xolamlar bizdan yuz o'girganda, endi bilmayman nima. Keyin buvimlarni topganmiz. Birinchi tanimagan bizni. O'shanda buvim birinchi meni tanib qo'ydi. Endi men onamlarga ko'p o'xshardim-da. Uje yig'lab kutib olib nima qildi? Keyin uje so'rab surishtirdi, qayerda oyimiz, adamimiz deb. Keyin aytib berishdi. Men u paytgacha men bu narsalar bunaqa bo'lganini men bilmaganman-da. Uru qarindoshlar yoniga borib turardim. Jirkab nima qilardi-da? Itarishardi. Men etardim, masalan, sinimni ko'rsat menga. Ich bo'lsang sinimni ko'rsat, men ko'ray barchigar-ku. Ko'rsat deb xolamga nima qilsa, militsiyaga yozaman, o'tga yozaman, bu o'tga yozaman deb nima qilishgan? Yo, seni sining deb nima qilishyapti? Lekin bu yerda men eslayman-ku, bilaman. Bu ham etardi-da, sining bor deb. So'ra surishtirsam, xolamlarni farzandlari yo'q bo'lmagan ekan. Ip farzand ko'rolmas ekan, shunaqa ekan-da. O'shaning uchun men sinimni nima qilishgan ekan-da. U haligacha, masalan, o'shandan keyin ke uje topishib, uje men bilganman, shu o'sha sinimligini. Keyin borib, haqiqatni tushuntirganmi? Birinchi ishonmagan, bor edi deb nima qilgan? Tasavvur qiling, birdaniga ikkita aka paydo bo'ldi-da, bu paydo bo'ldi. G'alati. Navrot hozir xolamdan nima bo'lgandi? Uje nafratlangan. O'sha haqiqatni bildi-da. Onamni o'zim topganman. Onamni o'zim topib, men uy joy bo'lmagan, sarson bo'lib yashab yurgan, men bilan yashagan. Hozir ham bu yerda kelib turadi, opchamlikka boradi, bu yerga kelib turadi. Uy joy bo'lmay qiyinchilik ko'rib, qiynalib yurganda, meni tashlab ketgansiz deb, baribir hamma narsani so'rasak ham aytmaydi bizga. Farzandlar bo'lgandan keyin hamma narsani men unutdim. Farzandlarimga mehr berib, o'zi uncha-muncha yig'lavermayman. İçimde yutamam, hemen sen. Farzandım kasal bu gendi, yalayamam. Bir küçükken elinde kattık kasal bu gendi, o şende. O şende bu mey kaldı. Ötkör nafas yetişme uçuyla gidiyordu, lakin ciğer ketken de işedi. Kapinçe o gendi, yetiştik kapinçe o gendi, yetti kut. O şenden ki işte bu gendi. Bir ay tohtamayan oku gendi, sıkılıp yağlap. Keyin bu farzandım tuğlu gendi, asasakın, konikip. Endi orzularimizga asta-sekin erishyapmiz. Uyli bo'ldik. O'tgan yil dekabr oyida berdi bu uyni. 13 yil deganda bitirganimga 13 yil bo'ldi. Men ham endi oq ko'ylak kiyib,
Bront xonadonda yaxshi yashab, qaynona qaynota ko'rib yashayman deb endi orzu qilganman. Balki men ham o'sha ota-onam katta qilib, balki an o'qiganda kiyarmidim men ham deb o'ylab qolaman. Nafrat uyg'onadi-da. Любой farzandda-da, misol uchun imkoniyati bo'lib turib, mehribonlik uyiga topshirib yuborish, misol uchun sharoiti bo'lib turib, endi ko'pchilik mana bunaqa-da, mehribonlik uyidan bitirib o'tganda pul beradi, uy beradi bolaga. Men o'shaning uchun pulli bo'lamiz, uyli bo'lamiz deb ko'p ota-onalar mana shunaqa topshirishadi mehribonlik uyiga. Uje mehribonlik uyini bitirib o'tganingizdan keyin ota-ona paydo bo'lib qoldi-da. Urug' qarindoshlar paydo bo'lib qoldi. Ana shuncha yil qatta edi, misol uchun 9 yil, 10 yil bola ota-ona mehriga zor bo'lib o'sayotdi-da. Uje ana bola voyaga yetib, uje mustaqil hayotga qadam bosayotganda ota-ona paydo bo'lib qoldi, bolam deb-da. Ota-onasi yo'q deydi. Kelib ketadigan orqasidan odami yo'q deydi ko'plar. Men opchamda shuni deyishgan qaynotasi. Qiynashgan orqasidan men kuyov, o'g'lim kuyovmas deganda. Opacham shuni deyishgan. Armon bo'lib qolganda ichimda endi chiqarib ayta olmasam ham, dugonalarimga masalan bir nima turibdi ichimda. Har bir qizda orzusi oq ko'yni kiyishdi. To'yda mana xolimam sochi to'y ko'rib, misolchi qo'ni qo'shni aytib ko'rishdi-da. Nu, sharoit bo'lmadi. O'zim ham ofisdan bo'lib ishlaganman. Showbread gruppasi bo'lardi. O'sha gruppaga yomon havas qilaman-da. Misolchi to'yxonaga kelsa, ana to'yda o'zim ofisdanman. Ish qilmasimni yoniga borib olardim ana. Kelin-kuyovga ham ne ko'rib havas qilasiz-da? To'yiga mashina chaqirish. I mana niyatim-da mana shu showbreadni chaqirishdi. Orzuim shu oq ko'ynida ko'rishdi. Yuzida tabassum ko'rib, oq ko'ynida ko'rib baxtliligini his qilsam bo'ladi. Hayotimda eng katta orzuim shulardi. Oq ko'ylak kiyish, mana to'y ko'rish. Uy oldim, uyda orzu qilardik oldim. Bar uy joyimiz bo'lsa, farzandlarimiz bilan sarson bo'lmasa edi. Qahramonlarimizning achchiq qismatini eshitib, kimdir hayratlandi. Yana kimlardir esa ko'zlariga yosh olishdi. Keling endi birgalikda quvonchli kunga tayyorgarlik ko'ramiz. Ya'ni to'y jarayoniga. Assalomu alaykum. Salonimizga xush kelibsiz. İsminiz nima? Madina. Madina, meni Nazokat. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Orzuyingizdagi to'y libosingiz qanaqa? Qanaqa obrazda o'zingizni ko'rish xohlaysiz? O'zim oddiy, skromniy. Yuring, men unda sizga yordam beraman liboslarni tanlashda. Ayni paytda homilador bo'lishiga qaramay, oq ko'ylak kiyib, hayotdagi eng katta orzusi ushalishini istagan sirdaryolik kelinimizni Shadozi kelin liboslari saloniga taklif qildik. Mana bu libosimiz ham noodatiy uslubda qilingan bo'lib, o'ziga xos uslubda ko'rinishni xohlaydigan qizlarimiz uchun mo'ljallangan, mayda 3D gullar bilan ishlov berilgan. Shu to'rttasi yoqdi, shulardan mana shu to'g'ri keldi. Men orzu qilgandan yaxshi bo'ldi. Abdullohni esa ideal erkaklar kostyum shim do'koniga kuzatib qo'yamiz. Do'konchilar ham o'zini ishiga professional ekan-da. Ana odamni nimasiga uje qarab bilar ekan-da ular. O'zlari uje meni razmerimni tanlab, bilmayman, qandaydir kusimni ham tanlab berishdi-da. Men kutmagan, men o'ylagandim, menga boshqacha man ko'm-ko'm misol uchun bir xil odamlarga bo'ladi-yu, rang yoqmaydi misol uchun. Qo'noqtirmaydi. Men uje kiydim buni, men uje qo'noqtirdi-da, uje qaraymi, yoqyapti menga. Kelinlik obrazini yakunlash uchun Madinani qo'li gul stilist Lobarxonning qo'liga topshiramiz. Romni makiyaj sochim ham shuni yig'ilib xohlagandim, shu xohlaganimdek qilib berishdi.
Rafiqasi qanday kelin bo'lganini ko'rishga oshqayotgan kuyovni kelin liboslari saloniga eltib qo'yamiz va o'zimiz to'yxonadagi tayyorgarlikdan xabar olamiz. Uja qaraganman, mers keldi. Ko'ngildagide xayolimda yo'q edi mashin. Men xayolim faqat kelin bo'ladi-da, u ayolimda. Hozir nima u? Endi ertalab shoshib-pishib chiqqanmiz uydan. Charchab qolmadim ekan. Nima qotdi? Choy ichib olgan ekanmi deb xayolim mana shunda bo'ldi-da. Mehmonlar uchun dasturxon yozildi. Kelin-kuyov uchun maxsus baxtli mis torti hamda mazali shirinliklar keltirildi. Abdulloh va Madinaning quvonchli lahzalariga sherik bo'lish uchun ularning yaqinlari ham yetib keldi. Ana endi eng hayajonli va uzoq kutilgan daqiqalarga guvoh bo'lamiz. Turgan ekan, salom berdi. Ichimdan nima bo'ldi deb o'tdi. Xursand bo'lmanda ko'rib. Mana ushalmagan orzularim ushalganini o'zimga hali ham ishonmayapman-da. Oq ko'ynida men uni ko'rdimmi? Uja haqiqiy men mustaqil hayotga qadam bosdim degani-da bu. Sen bilsang yurgan yo'llarim namuna ko'plarga dars bo'lib Assalomu alaykum, yuzlari nurli, samimiy tabassumli mehmonlar. Hayajonda turgan baxtli juftligimiz Abdulloh va Madina xonni mana shunday chiroyli tabassumlar bilan qarshi olamiz. Ularni esa baxtli mis dasturini maxsus qo'shig'i bilan kutib olamiz. Marhamat. İçimde hemen nasıl öttü de. Ben toy ötküsü veriyorum yanımda, bari benim hapa bulamam de. Ular benim hapa bulamadı, ben bari benim hapa çılık buluyorum. Bu seyir dinleme yeni turdum de. Bari bir kılıçta bulasın ki, şimdi çal rahmetsizler, şimdi çal ötküsü veriyorlarınız. Çünkü arzularına erişteyin, bundan bir kıyası. Hayatları şirin hayat bulup kesin dinlen de. Küçüküne farzandım, tanımadım. Hatta farzandım, hayran kaldı. Korup. Şimdi aldım buna kadar şeyler korumayan. Şimdi. Thank you.
Men yakın insanlarım, yakın karındaşlarım yanında buluşunu hakladım. Aynısı ben singlimde, akamda, akamın işleri bilen, sinim mazaları yok, boşayın için şarayı bulmadı. Her bir insanın içi de otarı ki buna kadarsa, tuyda iştirak etsin, hala ki insanı misal için tuyda iştirak etmese de, uzun yalnız hız kıladı de, hemen misal için gelin tarafı attı de, siz yalnızsız. İçiden ot kızardı, onu tılla et olmasayım, bari bir içi de bunlarsa payda buladı de. Kuvanç kurdum, bari bir arzu kıgandı bu. Kızımlar oturmuşka çıkmadı, şimdi ah köylek, ah lebas kıymadı deyip bari içiden ot kızgandı. Kurup, beni kurup, kursam buldu. Demak, kutib olamiz. Show brand, marhamat. O'zingiz yo'q, taklif qilamiz, marhamat. Kerak yo'lanayam. Mana ketdi. Xo'jayinim orzu qilgan qo'shiqchi keldi, gruppa. Xursand bo'ldi ko'rib ularni. Endi oldindan tanimasdim u gruppani. Xo'jayinim orzu qilib shu gruppani xohlagan edi. Kim kelar ekan deb o'yladik, lekin xo'jayinim 100% shu gruppa keladi dedi. Endi bilmadim nimaga ishonmay. Esca patra Malibu. Contra sista de beijo. Suzana. Suzana. To'yiz bo'lganda qaysi san'atkorni chaqirishni orzu qilgan edingiz deganda ular shu brand ansambli deyishganini eshitib biz juda ham xursand bo'ldik. Shunaqa ko'rsatuvlar ko'paysin. Aynan xayriya ko'rsatuv ekan. Shu sabab biz har qandoq vaziyatda ham bu ko'rsatuvga hamma ishimizni tashlagan holda yetib kelishimiz shart edi va yetib ham keldik. Mana uchun eng kutilmagan surpriz bo'ldi. Men show bred guruhida. Men ishonmagandim, to'g'risi. Men ayolimga ham aytgandim, shu pomoyimi kelmasa kerak deb nima qildim-da? Kutilmagan nima bo'ldi? Men xursand bo'ldim ko'rib. Men qattan bildim, u ko'chada qiz formani ko'tarib kelayotganida, o'sha qizni ko'rdim, u formani ko'tarib kelayotganini u bildim-da, chunki ko'p videosini kuzatib boraman-da, ko'p to'ylarda men bu kak aeroportda nimasini lyotchiklar kiyimida bo'ladi. Uji bit o'shandan bildim, ne? Keldi dedim, ne? Ke ayolimni indamadim. Ayolim qani dedi. Uji bu yerda kirib kelayotgan ular. Hozir chiqadi, tomosha qil desam, ishonmadi. Uji chiqib kelgandan xursand bo'ldi ayolim. Boy moy de to kokorito. No mi compri copate. O'zim raqsga tushishni bilmayman-da. Misol uchun boshqa to'ylarga borganmi? Bilmayman, lekin bugun qanaqa tushganman, o'zim ham bilmay qoldim-da. Suzana. Suzana. Suzana.
ayolimni ko'rib, oq libosda o'zimni ichimdan bir hayajon o'tdi-da, ani valsga tushayotganda ham. Sen samo konzire avon sepo. Valsga birga tushdik, ozgina qiyinchilik tug'dirdi qornim bilan. Lekin orzuyimga yetganimga sezilmadi. L'ange son phare s'ouvrit sur mes pieds. J'y vends sur mes essous en rome et d'où j'y sors. Turkish-te, Turkish-te, on a rien de masse marik. Hayajon lanib, ikkalamiz kesib. Endi baribir esda qolarli xotira bo'ldi-da bu ham. Bir payt misol uchun yillar o'tgan sari eslaymiz-da buni. Kulib, xursand bo'lib misol uchun. Bon, mais c'est faire rouler sur une voie d'un qui au foie. Laisse mes doigts. Barbara, ichimda xohlaganman-ku, oq libosni hamma qiz ham xohlasa kerak bari. Kichkinaligimizda ham maktabda, bog'chada xohlaymiz-ku. Katta bo'lsak, biz ham kelin bo'lamiz. Shunaqa. Orzuyimga yetdim. Pour de tournure, mes yeux qu'il gueulait à mer. Tu as mis dans mon air et son désir Chanel. Pour mon rechet décarté vers le ciel. Airborne d'année, l'année Mana ko'rib guvohi bo'lganingizdek, bugungi qahramonlarimiz yetimlikning azobini keragidan ortiq tortishdi. Bugun esa ular hayotida yorug' kunlar keldi. Davlatimiz tomonidan uy berildi va sekin-astalik bilan turmushlari iziga tushmoqda. Bugun esa yana bir katta orzular amalga oshdi. Ular to'y ko'rishdi. Agar to'y borasida sizni ham armoningiz bo'lsa, unda bizga Telegram orqali mana shu raqamlarga murojaat qiling. Biz albatta siz bilan bog'lanamiz va ko'rsatuv so'ngida aytib o'tamiz, bizni loyihada ishtirok etish mutlaqo bepul. Baxtlimiz armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.